E'tibor berasizlar, har bir mushuni chetlarni e'tibor beringlar. И обязательно кнопка joylarini olib, germetiklab qo'yiladi. Bu Fotonda ham mashina olganmiz, yuk mashin, bilasizlar. Hozirgi kunda shu Lobon o'rnidan olib turganlari zo'r chiqib turgan mashinalardan biri injektor motor bo'ladi. Buni hozir full komplektatsiyada salon ichini full шумка qiladirmiz. Ko'rdingizmi? Motor tarafidan tortib to сиденье orqasidan лобовой qilib beradirmiz. Ko'rganlaringizdek, hozir eshiklarimiz ham uchinchi слой lari biz turibdi. Вообще cho'kki diniq bo'lib chiqadi. И mashina to'pkin bo'ladi. Bunday mashinalarni bilasizlar, yuk tashiydigan mashinalar жесткий bo'ladi. И salonni ichida шум i dim qattiq bo'ladi. Bulara шумка qildirsangiz 100% effektini sezasizlar. Pokistonlik шумка chi bolamiz keldi beri, xudoga shukur, шумка larimiz izi uzilmayapti. Ishini sifatini вообще cho'k ishlaydi. Suyut aka, nechuk, yaxshimisiz? Yaxshi, Allohga shukur. Kimga shunday sifatli шумоизоляция kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bog'lanib kerakli bo'ladi. O'zimiz sifatli va garantilab ishlab beramiz. Xullas, ertaga buni topshirib beramiz egalarına. Ertangdan заказ olsak bo'ladi. Ertaga пока hali шумка mashina olmadik. Pastdagi nomerlarga bog'lanib kelaverasiz.